Ijtimoiy tarmoqlarda Qashqadaryo viloyatida och bo'rilar odamlar chorvasiga zarar keltirayotgani va xabarlarda ilova qilinayotgan videolarda Shahrisabz tumanidagi vaziyat ekanligi ta'kidlanarkan, holatga oydinlik kiritish maqsadida manzilda bo'ldik. Tumanning Yangi hayot mahallasiga kirib borishimiz bilan bo'rilar ovozasi butun mahallani hamon xavotirga solib turganini angladik. Endi odamlarda eshitaveruvdi-da, qo'shnilarimizga maqib ketdi. Bir ikki oldan tovuqlarni olib ketdi. Yomon qo'rqdim lekin, juda qo'rqib ketdi odam. Nima qilishimni bilmay qoldim. Shunday odam bilmayman, og'a, tasavvur ham qila olmayman. Odamlar bir oylar avval xonadonlardagi chorvalarni noma'lum yirtqich nobud qila boshlaganini aytarkan, keyinchalik uni ko'rganlar tashqi ko'rinishidan bo'riga o'xshatishadi. Keyingi kunlarda esa yirtqich qishloq markazidagi uylargacha kirib boradi. 29 aprel kuni ikkita qo'yini bo'g'izlagan yirtqichni o'z ko'zi bilan ko'rgan 80 kapalik Gulshan Erdonova holatni shunday izohladi. Hamma joy svetrini yoqib kelyapman. Kelganimcha, manaygacha cho'p keldi u narsa. U endi ana kattakon hammasi unda. Ko'kimtir narsa ekan, endi man bo'rligini ham, uni nimaligini ham bilmadim lekin-da, endi-da shaqalab chopdi, anchagacha keldi. Man anagacha keldim. Keyin o'sha yerdan toshni olib, duq qiluvdim, baqirib qochib ketdi. Ikkita qo'yimiz dummalarini va bo'ynlarini zo'g'an ekan managa. Qishloq yaqinidan Tanxozdoriya oqib o'tgan bo'lib, atrofi qamishzor va jarliklardan iborat. Odamlar yirtqichlar shu hududlarda makon qilganini taxmin qilib, uni izlay boshlashadi. Kelganimizda jarlik atrofidagi texnika izini va yoqib yuborilgan tikanzorga ko'zimiz tushdi. Hamrohlarimiz yirtqichni cho'chitish uchun olov yoqishganini, jarlikdagi chuqurdan ikkita o'lik holdagi noma'lum hayvon bolasi topilganini aytisharkan, ularning bo'riga unchalik o'xshamasligini, aniqlik kiritish maqsadida olib ketilganini bildirishdi. Favqulodda vaziyatlar ekologiya birgalikda borganimizda uyasidan o'lik holatda ikkita endi noma'lum hayvon topildi. Ularda endi kasallik, yuqumli kasallik bor yoki yo'qligini aniqlash maqsadida bizlar tuman viloyat laboratoriyasiga uni aniqlash maqsadida yubordik. Ko'rinishidan unchalik o'xshatib bo'lmadi. Qanaqadir bo'riga o'xshamaydi lekin. Mutaxassislar bo'rilar odatda aholi gavjum joylarda ko'paymasligini, yangi hayotdagi jonzotning bo'ri emas, chiya bo'ri ekanligini ma'lum qilishdi. Tuman ekologiya nazoratchilari chaqirganda shular bilan birgalikda laboratoriyaga bordik. Laboratoriyada borganimizda u bo'ri emasligiga amin bo'ldik. U chiya bo'ri. Aholi gavjum joylarda bo'ri bolalab ko'paymaydi. A chiya bo'ri u faqat adirli qamishlar dorasi, jarliklarga uy qurib, o'sha yerda bolalaydi. Mahalla mas'ullari o'tgan bir oy davomida yirtqich hujumi tufayli odamlarning 19 ta qo'yi nobud bo'lganini va daryo atrofida yana yirtqich inlari topilayotganini bildirishdi. Hozir kungacha mana bugun kunga qadar 8 ta xonadonni 19 ta qo'yi 7 ta ko'rkasiga tajovuz qilgan. Ularni bo'g'izlab zarar yetkazgan. Umuman aloqador tashkilotlar bilan bog'langanmiz, ular bilan hamkorlik ish qilyapmiz. Xalqimiz ham qarab turgani yo'q. Umuman aholi ham tungi navbatchilikmi, umuman uni bo'rini uyasini topish harakatlarini ham davom ettiryapti. Lekin hali amalga osh lekin bir natija bo'lgani yo'q hozirgi kungacha. Ayni damda ham qishloq odamlari yirtqich hujumi takrorlanishidan xavotirda. Shuningdek, ular masalaga aloqador tashkilotlarning hududda chuqurroq o'rganishlar olib borilishidan ham umidvor.